Kuni kecha o'z uyida o'ldirib ketilgan insta blogger Asalxoni, ya'ni Asal Xo'jayevni o'ldirganlikda gumonlanayotgan shaxslar haqida ma'lumotlar e'lon qilindi. Kompromat.uz Telegram kanalida bu haqida o'ziga xos axborot taqdim etildi. Qotillikda gumonlanayotgan yigit Asal Xo'jayeva bilan bundan taxminan 1 yilcha oldin Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali tanishib qolganligini, bu orada u 2021-yilning noyabr oylarida bir bor ko'rishgan. U Asal Xo'jayevaga jinsiy aloqa qilishni so'raydi. Asal Xo'jayeva unga pul yo'qligini aytib ketib qoladi. Shundan so'ng u Asal Xo'jayeva bilan Telegramda gaplashib yurgan. Taxminan 20 kun oldin Asal Xo'jayeva bilan Telegramda urushib qolganligini, Asal Xo'jayeva uni qattiq haqorat qilganini aytadi. Shundan so'ng gumonlanuvchi Asal Xo'jayevani kuzatib boshlaganini, Instagram ijtimoiy tarmog'i orqali Asal Xo'jayevani yashash manzilini aniqlab, ikki marotaba uning yashash uyini kuzatib kelgan. 2022-yilning 16-mart kuni esa Asal Xo'jayevani o'ldirish maqsadida Chirchiq shahridagi Karvon nomli bozordan bir dona oshxona pichog'ini va qo'liga kiyish uchun bir juft perchatka sotib olib, soat taxminan 19:00 lar atrofida Asal Xo'jayevaning yashash uyining oldiga borib, uy eshigini Asal Xo'jayevaning o'zi ochib tashqariga chiqishini kutib, taxminan 2 soat kutib o'tirgan. Soat 21:00 lar chamasida Asal Xo'jayeva uy eshigini ochgan paytida qo'ldagi oshxona pichog'i bilan Asal Xo'jayevaning qorin qismiga zarba yo'llab, ovoz chiqmasligi uchun qo'li bilan og'zini yopib, uni urib yiqitib, og'ziga yostiq bostirib o'ldirgan, deb yozadi Kompromat.uz Telegram kanali.